Keyingi misolga o'tamiz. Tengsizlikni bir tomonga o'tkazing. Mavzusi C grup 1-1. Ushbu tengsizlikning eng kichik butun musbat yechimi 10 dan nechtaga kam deb savol berilibdi. Bu tengsizlikni ishlash uchun avval barcha ifodalarni tengsizlikning xoh chap tomoniga, xoh o'ng tomoniga, muhimi bir tomonga o'tkazib olamiz. Shuning uchun mavzumizda qisqacha nomi ham tengsizlikni bir tomonga o'tkazing deb nomlangan. Demak, tengsizlikni har barcha ifodalarni bir tomonga o'tkazib olamiz va natijada bir tomonda 0 qoladi va bu ifoda oxir oqibatda oraliqlar usuliga boradi. Umumiy maxraj berishni ham bilamiz. Buni surat maxrajini x ga ko'paytiramiz. Buni surat maxrajini 2 ga ko'paytirib olamiz. Shunda suratda 2x-2-x bo'ladi, maxrajda 2x hosil bo'ladi. Suratni soddalashtirsak, x-2 / 2x katta 0 ifodaga kelamiz. Demak, bu ifoda surati 2 da maxraji 0 da 0 bo'ladi. Shu 0 va 2 ga ko'ra 3 taroqqa ajratib yuboramiz va ishoralarni aniqlaymiz. 2 dan katta sonlarda surat musbat, maxraj musbat. Musbat masalan 2 dan kichik sonlarda manfi, bunda musbat bo'lmasak manfi, 0 dan kichik sonlarda manfi, manfi bo'lsak musbat. Bizga mana bu ifoda 0 dan katta bo'lishi kerak. Demak, yechimlar oralig'i mana bu oralig' hisoblanadi. Masalan shartini hisob olamiz. Bizda tengsizlikning eng kichik butun musbat yechimi 10 dan nechtaga kam deydi. Tengsizlikning yechimlari mana bu oraliqlarda. Va eng kichik butun musbati bu oraliqdan izlaymiz. Bu eng kichik butun musbat mana bu yerdagi 3 bo'ladi. 3 10 dan nechtaga kam desa, demak ayirib turib aytamiz 2 taga kam. Demak, javobi C bo'ladi.